Assalomu Keling, alaykum, birga- ag'alar. birga tushamiz. Bugungi savdamiz, xudo xohlasa, elektromototsikl bo'ldi. Butun dunyo ko'ryapti, Xo'jayevdan kelgan ko'pdan. Ag'amizga berdik. Avvalambor, bugun 8-mart, Xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan hammani chin yurakdan tabriklaymiz. Bayram kayfiyatida ag'amizga muraviyimizni sotdik. 1+1 aksiyada. Bitta muraviy, bitta skuter bonusini berdik. Ag'am bilan gaplashamiz, keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ag'ajon, yaxshimisiz? Ha, shukur. Omon. Amin, amin. Amin. Qalay, bizning bolalar muomalasi Bo'ladi. Normalmi? Ha, xudoga Bir shukur, bo'ladi. Fikrlaringiz bo'lsa, bildiraversangiz. Bo'ladi, davron yaxshi keladi. Aytib shu eplab olyapmiz mana. Arzonlov oldik, aytib yaxshi tekshirib niyab oldik. Xizmatlari yaxshi bari, xudoga shukur. Bo'ladi. Bizlardan rozimisiz? Roziman, bo'ladi. Yaxshi kunlarga mana. Amin, amin. Ag'alar, bu Qo'shib berdim. Mana. Ava, skuterini ham qo'shib berdik. Ag'alar, mana bu Yerlarda. Mototsiklimiz haqida to'liq yaqinda video обзор tayyorlaymiz. Test drive'lari bilan birga sizning e'tiboringizga ko'rsatishga harakat qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Aloqa uchun telefon nomerlar qoldiramiz. Ag'amizni faqat bitta pasport bilan, to'g'rimi? Ha. Bitta pasportni taqdim qildik. Hamma dokumentini o'zimiz to'g'irlab, kredit asosida yetkazib beryapmiz. Ag'alar, bizni kuzatishda davom eting. Jayhun Motors jamoasi siz uchun hamisha xizmatda. O'zbekiston bo'yicha доставка larimiz bepul, ag'alar. Ha, bo'ladi, rahmat. Hayda. Счастливого пути! Yo'q, yo'q. O'zi buriladi, o'ziga. Bo'ldi, bo'ldi. Ruchniga qo'y. Hadi endi haydab chiqaver, qani topdi. Ana o'chiring. Hadi shu yoqda. Yaxshi kunlarga mining. Yaxshi, ag'alar. Haydab chiqsin.